Barchaga salom. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Kukla Brahms 2 filmini taqdim etamiz. Film boshida Liza ismli ayol uyiga keladi va farzandi Judani qidira boshlaydi. Patoqcha. Bolaga onasini chalg'itib, orqasidan qo'rqitib yuboradi. Ular birgalikda biroz Shon ismli Judani otasi bilan onlayn suhbat qurishadi. Shundan keyin ayol bolakayni joyiga yotqizib, o'zi ham uxlash uchun yo'l oladi. Ayol zinalardan pastga tushayotganida qandaydir sharpa uning orqasida turardi. Liza chiroqni yoqishi bilan notanish odam ayolga tashlanadi. Bolakay kelib oyasini qutqarmoqchi bo'ladi. Shunda bosqinchi bolakayni uzoqqa uloqtirib tashlaydi. Ayolni esa boshiga zarba berib, uyini tunab ketishadi. O'sha tundagi voqea sabab Juda gapira olmay qoladi. Uni tilga qaytarish uchun bir nechta ruhshunoslar kelib harakat qilib ko'rishadi, lekin uddalay olishmaydi. Ayol ham tushlarida o'sha kungi voqeani xotirlab chiqardi. Shu sabab Shon oilasi biroz chalg'ishi uchun shahardan tashqariga olib borishga qaror qiladi va qishloqdan bir uyni ijaraga oladi va darhol o'sha yerga yetib kelishadi. Ular narsalarini joylashtirib olib, qishloqni sayr qilishni boshlashadi. Ular sayr vaqtida filmning birinchi qismida yonib ketgan Brahmslar uyini yoniga kelib qolishadi. Ushbu qasr yong'indan keyin qayta ta'minlangan edi. O'sha onda bolakayni qandaydir ovoz o'ziga chaqira boshlaydi. Juda yaqinroq borib qaraganida yer ostida qandaydir qo'l yuqoriga chiqib turgandi. Shunda bolakay yerni kavlab Brahms qo'g'irchog'ini oladi va uyiga olib kelib, qo'g'irchoqning yonidagi qonun qoidalar ro'yxatini onasiga ko'rsatadi. Ayol qo'g'irchoqni yuvintirib bo'lib o'tqizib qo'yadi. Shunda Kukla xuddi ayolga qarayotganday tuyuladi. Erta tongda ayol uyqudan turganida o'g'li Kukla uchun piano chalib berayotgandi. O'sha onda Kukla bolakayga qarab qoladi. Shon o'g'lidan Kuklani ismi nima deb so'raydi. Bolakay gapira olmaganligi sabab nimani aytmoqchi bo'lsa daftarga yozib ko'rsatardi. Bolakay Brahms deb javob beradi. Shunda otasi buni qayerdan bilding deb yana savol beradi. Shunda Juda buni Kuklani o'zi aytdi deb javob beradi. Shon va Liza Judani hazillashyapti deb o'ylashadi. Bolakay va onasi ushbu qishloqning qo'riqchisi Jozef ismli odam bilan tanishadi. Odam ularni uylarigacha kuzatib qo'yib, Shon bilan tanishadi. Ular uyga kirib ketayotganida Jozef Kuklani nima ekanligini bilgandek g'alati nigohlari bilan qarab qo'yadi. Tunda ular bolakayni gapirayotganligini eshitadi. Va xursand bo'lib xonasiga kirishadi. Lekin Juda ularga yana qog'ozda yozib javob berardi. Bolakay xonadan chiqib eshikni yopib ketishlari haqida aytadi. Ertasi kuni tongda Juda onasiga Brahms xohlaydigan narsalarni ro'yxatini beradi. Ayol o'g'lini xonasini tartibga solish uchun kirganida xonada boshqa o'yinchoq parchalanib yotgandi. Ayol o'yinchoqni olib, o'g'lini yoniga keladi va bu ishni san qildingmi deb savol beradi. Bolakay yo'q deb javob beradi. Demak, Kukla Brahms o'ziga raqib bo'lgan o'yinchoqlarni yo'q qilayotgan edi. Ayol har ehtimolga qarshi pichoqlarni yuqoriga qo'yib qo'yadi. Shunda Kukla ayolga qarab qoladi. Ayol Kuklaning yoniga kelganida u TV tomosha qilib o'tirgandi. Shunda ayol uni rostdan ham trik deb o'ylaydi. Shu sabab Kuklaga teginadi va uni qo'rqitib ko'radi. Ayol orqasiga qarab yana Kuklaga qaraganida u joyida yo'q bo'lib qoladi. Bundan qo'rqib ketgan ayol bo'layotgan voqeani Shonga aytib beradi. Ular darhol ruhshunosga onlayn aloqaga chiqishadi. Ruhshunossizda bo'layotgan holat o'sha bosqinchilik vaqtida bo'lgan qo'rqish sabab bo'lyapti deb ularni tinchlantiradi. Ayol har ehtimolga qarshi Kukla haqida internetda ma'lumot qidirib ko'radi. Faqat Kukla haqida ma'lumot olish uchun uni qo'lida yoki oyog'idagi shtrix kodi yozilgan raqamlarni bilish kerak edi. Bu vaqtda bolakay Kukla bilan tashqarida o'ynab o'tirgandi. Shunda ularning yoniga Jozef kelib, bolakayga salom beradi va birdan Kuklaga gapirishni boshlaydi. Ayol tunda Kuklaning yoniga kelib, oyog'i tagidagi raqamlarni bilmoqchi bo'ladi. Shu sabab Kukla ayolni qo'rqitib yuboradi. Ayol internetdan Kuklaning raqamini yozib ko'radi, lekin qidiruvda hech narsa chiqmaydi. Ertasi kuni ayol o'g'li chizgan rasmlarni topib oladi. Rasmda bolakay o'z ota-onalarini o'ldirgan rasmlarini chizgandi. Ular nonushta qilib o'tirishganida Shon do'stlarini mehmonga chaqirish haqida aytadi. Shunda bolakay Kukla uyga mehmon kelishini taqiqlagan deb aytadi. Ayol biz Kuklani gapiga qarab ish qilmaymiz deb gapiradi. Shunda bolakay siz uni jahlini chiqaryapsiz deb yozib ko'rsatadi.
Oradan biroz vaqt o'tib, ayol xonaga kirganida ulkan stol parchalanib yotganini ko'radi. Uning yonida Kukla Brams bor edi. Shunda juda oyasining yoniga kelib, uni jahlini chiqarmang degandim-ku deb aytadi. Shon va Liza rostdan ham bolaga bunday katta stolni sindirib tashlashiga ishonishmaydi. Shu sabab Shon bu ishni Liza qilgan deb o'ylaydi. Bu vaqtda Jozef o'rmon ichida o'z itini o'lib yotgan holatda topib oladi. Erta tongda ular Judani xonasiga kirishadi, lekin bolakay xonada yo'q edi. Shon va Liza darhol o'rmon ichida yurib bolakayni qidirishni boshlashadi. Ular ikki tomonga qarab yo'l oladilar. Shunda Liza Bramslar qasriga yetib keladi. Ayol kichik yo'lakchada o'g'lini ko'rib qoladi va uning orqasidan yurib Kuklaning yoniga keladi. Bolakay esa Brams maskasini yuziga taqib olgandi va uning harakatlari ham yong'inda halok bo'lgan Bramsning harakatlariga o'xshardi. Liza o'g'lini harakatlaridan qo'rqib ketadi. Прости, что напугал тебя. Мы просто играли, мам. Shunda bolakay gapirishni boshlaydi va onasidan kechirim so'raydi. Shon va o'rmon qo'riqchisi Jozef ular turgan xonaga kirib kelishadi. Shon Judani gapira boshlaganidan xursand edi. Ertasi kuni ular mehmonga do'stlarini chaqirishadi. Mehmonga kelgan bezori bola kun davomida Judaga va Kukla Bramsga haqoratli so'zlar aytadi va birdan Kuklani sindirgisi kelib qoladi. Shunda Juda bezorilik qilishda davom etsang halok bo'lasan deb bolakayni ogohlantiradi. Shunga qaramay bezori o'z singlisiga ham qitmirlik qila boshlaydi. Shunda Juda qizaloqni shapkasini bezorining qo'lidan olib qo'ymoqchi bo'ladi. Ular shapkani ikki tarafga tortayotgan vaqtda Kukla Judaga ishora beradi. Shu sabab bolakay shapkani qo'yib yuboradi. Buning natijasida bezori o'zi sindirgan yog'ochli qoziqqa sanchilib qoladi. Ular darhol Shon bilan birga bezorini shifoxonaga olib ketishadi. Kukla esa o'sha kuni ko'chada qolib ketadi. Bundan foydalangan Juda onasining yoniga kelib, Kukla Brams meni hech qachon qo'yib yubormaydi. U menga o'sha qasrda men bilan bir umr yashaysan deb tahdid qilyapti deydi va yig'laydi. Tunda Liza Kuklani raqamini teskari qilib internetdan qidirib ko'radi. Shunda ushbu qo'g'irchoqni barcha egalari o'z farzandlari tomonidan o'ldirilganligini va barcha bolalar Kukla ularga buyruq berganini aytganligini biladi. Shunda Liza Kuklaga qaraydi, lekin u joyida yo'q edi. Bolakay ham qayergadir g'oyib bo'lib qolgandi. Liza endi o'g'lini topish uchun ko'chaga chiqmoqchi bo'lganida, Jozef kelib ayolga qiro to'xtaladi va u ham Kukla Bramsning aytganlarini qilish haqida tan oladi. Jozef Kuklani topib olgandi va uni yuzini yopishtirib chiqqandi. Kukla hatto ular oilasi bilan bu yerga kelishini bilganini va ataylab o'zini o'sha yerga ko'mib qo'yish kerakligini Jozefga aytganligini gapirib beradi. Bularni eshitgan Liza odamni yuziga qaynoq suv sepib, qurol bilan odamni urib uxlatib qo'yadi va Bramslar qasriga yugurib keladi. U ichkariga kirganida Juda Kuklani ko'tarib turgandi. Liza o'g'liga iltimos qilib Kuklani qo'lidan oladi va uni o'tirg'izib qo'yadi. Shunda Juda qurolni olib, oyasiga o'xtaladi. Bu vaqtda Shon ularni orqasidan kelgandi va Kuklani urib sindiradi. Buning natijasida bolakayda sehr yo'qoladi. Jozef kelib nima qilyapsiz, uni baribir o'ldirib bo'lmaydi deb aytadi. Shunda Kukla zombiga aylangan yuzi bilan ularga qaraydi va Jozefni yuqoriga ko'tarib yoqib o'ldiradi. Bolakay yana Kuklani ko'tarib oladi va unga biroz qarab turib Hammasi yaxshi bo'ladi, Brams dedi va yonib turgan olovga tashlab yuboradi. Ular o'sha voqeadan keyin darhol shaharga uylariga qaytib kelishadi. Ularning yuzlariga yana tabassum yurgandi. Hamma xursand edi. Tunda Juda yuziga yana o'sha niqobni taqib oladi va oynaga qarab "Yaxshi yotib turgan, Brams" deb aytadi. Shunda film o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, ushbu film xuddi 3-chi qismi chiqadiganday nihoyasiga yetgan. Agar Kukla Brams filmini 3-chi qismini ko'rishni xohlasangiz, albatta kommentlar qismida "ha xohlaymiz" degan izohni qoldiring. Agar ushbu filmni to'liq holda ko'rishni xohlasangiz, Apisaniya qismidagi Telegram kanalimizga o'ting va filmni maroq bilan tomosha qiling. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling. Yangi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.